Xalq deputatlari Namangan viloyat kengashining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda dastlab Namangan viloyatida eksport faoliyati yuzasidan bajarilgan ishlar, ayniqsa tadbirkorlarga yengilliklar yaratish borasida amalga oshirilgan islohotlar va kelgusida qilinishi zarur bo'lgan vazifalar muhokama etildi. Yig'ilishda Namangan viloyatida yo'l harakati xavfsizligi yuzasidan amalga oshirilgan ishlar va kelgusidagi zarur vazifalar bo'yicha Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari Eraliyev Sodiqjonning hisoboti tinglandi. Shuningdek, joriy 2020 yil davomida viloyat kengashidagi deputatlar tomonidan joylarda aholi bilan o'tkazilgan uchrashuvlar jarayonida kelib tushgan murojaatlar ham o'rtaga tashlandi. Tahlillarga ko'ra, murojaatlarning asosiy qismi yo'llarni ta'mirlash, yo'llardagi avtomobil tirbandliklarini bartaraf etish, zamonaviy avtoturargohlar qurish va avtobekatlarni tartibli holatga keltirish masalalaridan iborat. Deputatlar bu masala bo'yicha tashkilot rahbari, arxitektura, yo'l harakati xavfsizlik va transport boshqarmasiga ushbu kamchiliklarni bartaraf etishda barcha choralarni ko'rish kerakligini ta'kidlashdi. Xalq deputatlari Namangan viloyat kengashi deputati Zokirjon Hajayev Sardoba bozorida tirbandlik vujudga kelishi sabablari, piyodalar o'tish yo'laklarida kamchiliklar mavjudligi va shu kabi masalalar yuzasidan o'z fikrlarini bildirdi. Yana deputatlar yo'l harakati xavfsizligi xodimlarini ayrimlarida muomala madaniyati yo'qligi, shuningdek haydovchi va piyodalarda ham yo'l qoidasi madaniyati yetishmasligi bo'yicha hamkorlikda ish tashkil etish kerakligi to'g'risida fikrlarini bildirishdi. Yig'ilishda Namangan viloyati aholisiga xizmat ko'rsatuvchi yo'lovchi tashish transportlarining bugungi kundagi holati ham muhokama qilindi. Muzokaralarda yo'lovchi tashish transportlari xizmatining samarasi va sifati borasidagi muammolar, ijro uchun mas'ul idoralar tomonidan bu boradagi mas'uliyatsizlikka yo'l qo'yilayotganligi deputatlar tomonidan tanqid qilindi. Yig'ilishda ko'rilgan barcha masalalar bo'yicha tegishli qarorlar qabul qilindi.